There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see that you are the reason. Давай. Koçkanın менен koca nasip bolsa bargan yerinde bagtly tagatly bol. Kaynana, kaynatana, babaly, babaly gelinler bol nasip bolsa. Hayat yolda hiç kaçan adaşmaň, yıkılmaň, kakılmaň, nasip bolsa. Sag salamat oynap durup bagtly bol. Vallahi. Hop. Rahmat, sag boling. For me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future. Keladi bormi? Shuhrat. Shuhrat. Keladi. Bormi? Qurg'un. Ikki yoshim vaqt bo'lsin da. Qancha işte to'ylarda qatnashib. Nasib bo'lsa nevara to'ylardan işte kelib ketib nasib bo'lsin da. Ikki yosh vaqt bo'lsin. Sanjar aka baxtli bo'l, kelinini qo'shalar, nima deyapti, Sanjar aka baxtli bo'l, qo'shakar nima deyapsan, niyatingga nasib bo'lsa nevara to'ylari bo'lsin. Nasib bo'lsin. Sog' salomat bo'lsin, Sanjar aka baxtli bo'l. Nasib bo'lsa. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Or barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect. Don't deserve this. You look perfect tonight. I love you, я так люблю тебя, I love you, я так молю тебя, I love you, не покидай меня, I love you. I love you, я так люблю тебя, I love you, я так молю тебя, I love you, это Италия, I love you. Утро пришло, мы не в Анталии, райский рассвет. Это Италия, я и ты. Kun Hammamiz shu yaxshi kun bersin. Yine bugün toy olar. Bugün toyda oyun zor olar. Kaynatalar kaynanalar oynasın ey. Kıza gelmiş toy olar. İçeri girsin, içeri girsin. Şulelin çekayda. Unutolmadim o'zimni. Astagina bismillahdan boshlagayman ishimni. Bardosh bergin sinovingga yetkiz mening kuchimni. Rabbim Alloh yurtim tinchligini panohingda asra. Qizilgul to'ldirib, jangal so'ldirib. Yoshlar keldi o'g'li yo'li to'ldirib. Boshlarni baxt qishon qo'ndiran yoshlar tutgan to'yingiz muborak bo'lsin. Açılsın, yollarına atirgullar sochilsin, bu to'ylarda yaxshi niyat atilsin, hamma ko'rsin to'yni tomoshasini. Avvalambor assalomu alaykum yulduzli yurtim osmoni va sevgi bog'ining ikki mehmoni, assalom karlayning ajab sadosi, bugun kechamizning barcha a'zosi, hurmatli aziz mehmonlar, o'rinlarimizdan turib Mehmonlarimizni guldiroz qarsaklaringiz bilan yor yorlar sadosi ostida davramizga kutib olamiz. Marhamat. Odamlar u odamlar, eshitmadim demanglar ey, ikki sevishgan qalbning ey to'yi bu dunyoya. Xush kelibsiz, azizlar, dasturxonda ne'matlar ey, erishib o'ynab kuling, birga bo'ling yor. Yuzlarida pardasi, yig'lab turar onasi ey, duo Yor yor ayting azizlar. Uylar bo'lsin yor yor. Xonqul akam xonadonida to'ylar bo'lsin yor yor. Bismillah deb azizlar, non o'shating yor yor. O'sha kelin poyiga gul tushating yor yor. Hurmatli aziz mehmonlar, shuning bilan kelin-kuyovlarimizning yuz ochar marosimiga to'xtab o'tamiz. Kelinaymiz kuyovlarimizga hurmat bajo keltirib, 3 marta ta'zim berib qo'yasiz. Kuyov esa kelinimizning oylik yuzlarini ochib qo'yishlarini so'rab qolamiz. San'atkorlardan so'z bo'lib tursa, ola nur ustiga nur bo'lar edi. Kelin, kelin desinlar. Jonim kelin desinlar. Sanjarjon ishdan kelganida qo'liga egilib suvlar quysinlar. Kelin, kelin desinlar. Jonim kelin desinlar. Qaynonasi chaqirganda labbay oyijon desinlar. Kelin, kelin desinlar. Jonim kelin desinlar. Og'aynilar kelganda choy ham damlab bersinlar. Hamsiyalar kelganda osh ham damlab bersinlar. Davri davron sursinlar, boshqa qarib yursinlar. Allohimning bag'ri keng, o'g'il qiz ham ko'rsinlar. Yoshlarimizni sevgi, baxt, bog'izda taklif qilamiz. Marhamat. Yoshlarimiz uchun bormiz. Ömrümü sana bağladım gülüm. Dünya boşlar batını oğlum üyüme gelin. Batını seninle gördüm günler. Kim alay dersin benim ömürlük batım yarım. Aslan kuşum benim, sen yürekteşim benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Aslan kuşum benim, sen yürekteşim benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Karşılayan günleri, yüze sığınıp ülkeni, ovuşturan günleri, günlerim, sensin dünyada var, taktı seni parçayı, sayılan gittim kenar. Aslan oluşum benim, sen yürekteşim benim, ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Aslan oluşum benim, sen yürekteşim benim, ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Aslan oluşum benim, sen yürekteşim benim, ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Aslan oluşum benim, sen yürekteşim benim, ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Rahmat, sog' bo'ling. Qani keltiroz qarsaklar, keltir oshnalari. Hayot gulshani gullasin yana. Keling kechami shodlikka to'la tongga tong otguncha bo'lsin tantana. Yaxshi odam to'y boshlasa soz bo'lur. Juftli tanga tashlasa qalbi shod bo'lur. Navalari jo'sh urib ko'ngil yoz bo'lur. Barakalla sizning bergan to'yingizga. To'yga keladi yaxshi odamlar. Yaxshi niyat bilan tashlar qadamlar. Ko'p yillarga unutilmas bu damlar. Barakalla sizning bergan to'yingizga. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonlar. Xush kelibsizlar, qadamlaringizga xazonatlar emas, qadamlaringizga gullar bitsin. Oltindan degarli vaqtingizni ajratib, bugun Shirdanovlar oilasiga xush kelibsizlar deymiz yana bir bora. Shirdanovlar oilasiga to'ylar muborak bo'lsin. Mana bugun oqshom Xo'rda obasida Fayizda xonadonlaridan biri bo'layotgan Xonimqul akamizning Bog'igul yangamiz oilasida katta to'y, katta tantana. Bu to'yning sababkorlari kechamizning shohi va malikasi bo'lgan hurmatli kelin va kuyov. Bu kechamizning asosiy sababkorlari Sanjarjon, uning umr yo'ldoshlari Saodat oilasining bugungi baxt to'yi bilan to'yimizga tashrif buyurgan barcha mehmon mezbonlar nomidan chin qalbdan tabriklaymiz. Tabriklamayman sizlarga, eng yaxshi istaklar yor bo'lsin, Alloh madadkor bo'lsin. Yoshlarimizga tilagimiz ko'ygan tog'imizday buyuk, orchamizday uzoq umr, buloq suviday hayotingiz qaynoq bo'lsin yoshlar. Bir-birlaringizni hamisha hurmatda, izzatda sevib, sevib yashangizlar. Bugun esa kechamizni ochib bermak uchun ilk bora tabrik so'z navbati Maxtum tog'asidan eshitamiz. Tog'asi davramizda bo'lsa marhamat. Maxtum tog'asi to'rasiga tosh bo'lgan, qarindoshga qosh bo'lgan, to'yni boshlash sizdan degan, to'yni ochish bizdan degan, kelin tanlamoq sizdan degan, xarajati bizdan degan. Tog'alarga to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykum uzoq va yaqindan kelgan aziz mehmonlar va mehmonlar. Mana bugun jiyanimiz Xonqulning uyda yaxshi tantana, bunga sababchimiz Sanjarjon bilan kelinimiz Saodat bilan bularga kelajak hayotlarida uzoq-uzoq umrlar, baxtli hayot hamda turmushida bir yaxshi hayotlarni tilab qolaman. Ularning kelajagi porloq bo'lsin hamda sizlarga hammalaringizga Turkmaniston elidan katta salom. Bu yoqda qarindoshlar, ag'ayinlar shunday bir xush bo'ladi ekan, bu yoqda to'ylarni ko'rib. Nasib bo'lsa mana shu to'yda ham ag'ayinlar yaxshi o'tirsa, nima desa, musofir yurtlarda yurganimizga hammamizning qo'limizda yaxshi o'tirishish, yeb ichib xizmat qilish ham siz u bizlardan. Endi nima deymiz, so'z berganingiz uchun rahmat. Tek turib to'yni yaxshi o'tsin. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'lingizlar. Qani guldiroz qarsaqlaringiz Turkmanistondan kelgan kechamizning aziz mehmonlari. Bugun 1 oktyabr 2023 yil Jan düğün salonida Sanjarjon, uning umr yo'ldoshlari Saodat oilasining baxt to'yini ochiq deb e'lon qilamiz. Rahmat oshpazlarga. Sog' bo'ling, to'ylar muborak bo'lsin. Kelinkalarimizning o'zlarining bezatilgan o'rinlariga o'tirishga ijozat beramiz. To'ylar muborak bo'lsin. Hurmatli aziz mehmonlar, sizlar esa bizning dasturxonimizga qo'yilgan ba'zi ne'matlardan yeb ichib, o'yin kulgimizga, do'stlar davrasiga chorlab qolamiz. Sizlarga esa yoqimli ishtaha tilaymiz. Onaxon dunyoda yashash boshqacha. Onaning ta'rifi-yu mehri boshqacha. To'lsa hamki hatto 90-100 yoshgacha. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Ona bor dunyoda hayot o'zgacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab. Kecha-yu kunduz Xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymay yig'lar. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Ona bor dunyoda hayot o'zgacha. Odamda martaba obro'yi bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Ona bor dunyoda hayot o'zgacha. Onangiz umriga umr tilayman. Ularga ming bora ta'zim qilaman. Shu she'rimni xususan ham butun onalarga deb adablab o'qiyman. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Ona bor dunyoda hayot o'zgacha. Hurmatli aziz mehmonlar, shuning bilan navbatni xushog'oz san'atkorlarga berib, siz aziz mehmonlarimizga esa yoqimli yana bir bora ishlatamiz. Elimizda taniqli xonanda, siz sevgan, siz sevgan, siz kutayotgan san'atkor, elimiz ardog'lagan san'atkor Lazizjon Shamilov. Lazizjon Shamilov. Davom qilamiz. Hamda qolaversin, mana men sizlarning xizmatlaringizda barcha barchalaringizning esa kechangiz ibratli bo'lsin. To'yimizga asta-sekin boshlaymiz. To'yimizda bu oqshom kuy qo'shiqlar yangraydi. Mehmonlarni qilib shod, yosh xonanda kuylaydi. O'z sevgisining yo'lida kezardi. Bu muhabbat kuychisi Lazizjon Shamilov kuylaydi. Yulduzim deb izlaganim, armonlardan o'zlaganim, kecha kunduz so'zlaganim, siz o'shamu, siz o'shamu. Yulduzim deb izlaganim, armonlardan o'zlaganim, kecha kunduz so'zlaganim, siz o'shamu, siz o'shamu. Olislardan topmaganim, ammo aslo tonmaganim, o'ylab o'ylab tonmaganim, siz o'shamu, siz o'shamu. Peshonamga taqdir bitgan, yuragimni afkor etgan, otabegim deya kutgan, siz o'shamu, siz o'shamu. Peshonamga taqdir bitgan, yuragimni afkor etgan, otabegim deya kutgan, siz o'shamu, siz o'shamu. Tushlarimga kirib yurgan, yulduzlarday yonib turgan, meni o'ylab xayol surgan, siz o'shamu, siz o'shamu. Tushlarimga kirib yurgan, yulduzlarday yonib turgan, meni o'ylab xayol surgan, siz o'shamu, siz o'shamu. Qolmaydigan zavolimga, jalolingiz xayolimda, Yaxshi yomon kunda jo'ra. Mayiz Majnun tog'lari yig'lasin mayli. Yigit yig'lamasin mayli. Yigitning so'zini g'am qilma hayot. Ko'rgan kunlarni kam qilma hayot. Boshqasini gap qilma hayot. Yigit yig'lamasin dunyoda. Yana bir balo aziz mehmonlar, hurmatli to'y egalari, sohiblari. Shirdan oilasiga to'y ahliga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Yana bugun esa Sanjarjon Sadat oila sizlarga tilagimiz hamisha Allohdan butun bo'lsin. Shirin shakar farzandlarning onasi, otasi bo'lingizlar. Sizlardan tug'ilgan farzandlar hamisha inson bo'lsin. Insonlar ichida haqiqiy inson parvarida bo'lsinlar deymiz. Yana to'yimizni davom etamiz. Mehmonlarimiz uchun, do'stimiz uchun uzrdir. Oshnamiz uchun, mana shu yerda yigitlar uchun qara ko'zli Xorazmcha qo'shiqlarimiz bilan. Lazgin. İstanbul. Riza'dan İstanbul'a yürüdüm, yaya geldim, yana bir bana hadi gelin. Geldim kapına yaya, sen dedim misin beni kapı sallara koyun. Ay dedim öyle geldim, sana sevdaya geldim. Riza'dan İstanbul'a yürüdüm yaya. Ay burnuna yaya, geldim kapına yaya, sen dedim misin beni kapı sallara koyun. Ay dedim öyle geldim, sana sevdaya geldim. Riza'dan İstanbul'a yürüdüm yaya. Ya beni atamadım ya, beni atamadım. Ya beni atamadım ya, sen alamayasın. Nereye vuruldum bana atamamayasın. Tamam abi. Elini çiçeklerim çoktur diyeceklerim. Aç kapıyı sevdiğim yoktur gideceklerim. Gözlerime bakarım, saçına gül takarım. Senin dönüşüne İstanbul'u yakarım. Elimi çiçeklerim çoktur diyeceklerim. Aç kapıyı sevdiğim yoktur diyeceklerim. Gözlerime bakarım, saçına gül takarım. Senin dönüşüne İstanbul'u yakarım. Ya ben anlatamadım ya ben anlatamadım. Nereye vuruldum bana anlatamadım. Ya ben anlatamadım ya ben anlatamadım. Nereye vuruldum bana anlatamadım. Başlarımdan sılasam tabibim, bağrımda bir basam tabibim, erkeletip desene tabibim, seni görsem adam ölemem. Gevleşip otursam, termülüp otursam, yar yürekte şehit ölürüm, yayılıp otursam. Tabibim, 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 erkeletip desene tabibim, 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 işlikte men adam ölemem. Seninle kaldım sağ, bugün menga yar vafodor. Sen uchun gülüm kalaygi, ishqingda men adam o'laman. hadi maşallah, bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Ölürüm valla, giderim yıla, ne de güzelsin, ay maşallah. Ölürüm valla, giderim yıla, ne de güzelsin, ay maşallah. Hadi hadi maşallah, hadi hadi maşallah, bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Hadi hadi maşallah, hadi hadi maşallah, bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Я не знаю, что сказать этой встрече. Не могу найти хотя бы пару слов. А не долгий вечер, а не долгий вечер, что растает ночью темной без ног. А не долгий вечер, а не долгий вечер, станет ночью темной без слов. Ты своя, ты даешь, и только верю я. Знаешь, ты даешь, ты всю мою тайну. Но даже этой помощь не может быть твоя. Мне совсем, совсем ничего. Знаешь, ты легко, теперь давно все ясно. Долго прячешь взгляд своих счастливых глаз. Но я опять напрасно, и опять час, и опять напрасно, и опять напрасно. Забираю все назад сейчас. Mana davom etamiz, sog' bo'ling. Azizlar, endi uzun shaklda bor. Menga o'xshab o'xshab Shakar. Ichida odami yo'q bir shahri vayronaman. Ortingda ovoraman, ko'zlari giryonaman. Ezildi yuragim, bir yuqra yolvoraman. Ishqimda bechoraman, aylayim nachoraman. Ichida odami yo'q bir shahri vayronaman. Ortingda ovoraman, ko'zlari giryonaman. Ezildi yuragim, bir yuqra yolvoraman. Ishonma jonim, ishonma. Yolg'on soxta g'iybatlarga ishonma. Sog' salomat bo'linglar san'atkorlar. Davramizdan to'ldirib o'ynagan aziz mehmonlarimiz, sog' bo'ling, salomat bo'linglar deymizda. Kechamiz davom etadi. Sanjarjon va Sadotoy davramiz o'rtasiga taklif qilamiz. O'zlarining bezatilgan shirinlik tortini kesishga ijozat beramiz. Oshna do'stlarning akalaridan Zakir akasi davramizga 100 tilla prezga tayladi. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Yaxshi o'yinchilar uchun deb tashlabdi. Ilohim to'ylarda qaytsin deymizda. Kelin kuyovlarimizni davramiz o'rtasiga taklif qilamiz. Yaptı. 100 lira beramiz, 100 lira. 5 lira. Yaşlarımızda böyle mübarek olsun. Hayatınız şirinlik olmadı, şirin olsun. İlahım baraka bo'lingizlar. Baxtli bo'lingizlar. Shirin shakar farzandlarning otasi, onasi bo'lingizlar. Sizlardan tug'ilgan farzandlar inson bo'lsin. Insonlar ichida haqiqiy inson parvari bo'lsinlar. Yoshlarimizga to'ylar muborak bo'lsin. Kuyovlarning oshna do'stlari, anqayishma, shampanskini ochamiz, ha? Ha? Güldürüz konserleringiz bilan gecamiz davom etadi. Yoshlarimizga to'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimizning, kelin kuyovlarimizning sevimli kunlarini davramiz o'rtasiga taklif qilamiz. Lazizjon Sharonov, rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'lingizlar. Lazizjon, Laziz aka, Lazizjon Sharonov. Demak, bu kechamizni aziz sevgililardan eshitamiz, kelinoyimizning do'stlaridan eshitamiz birinchi. Marhamat, so'z navbati sizga. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'lingizlar. Kuyovlarimizning oshna do'stlari, so'z navbati uchun marhamat, davramiz o'rtasiga taklif qilamiz. Yoshlarimizga to'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Ilohim baxtli bo'lingizlar, baxtli bo'lingizlar. Shirin shakar farzandlarning onasi, onasi bo'lingizlar. Sizlardan tug'ilgan farzandlar haqiqiy inson parvari bo'lsinlar. Yoshlarimiz hamisha baxtli bo'lingizlar. Yoshlarimiz xonadoniga to'ylarga kelmak barcha-barchamizga Oshna do'stlar, sivilitlilerden söz növbetini eshitamiz. Taklif qilamiz. Yoshlarimizning o'zlariga atalangan nishon yuzuklarni topshiryapti. Guldiroz qarsaklar bilan yoshlarimizga baxt sog'lik tilaymiz. Guldiroz qarsaklar. Oshna do'stlar, anlayishmi? Hammasiga hayot berdi. Baxtli bo'lingizlar, Sanjarjon, Sadat oy, baxtli bo'lingizlar, baxtli bo'lingizlar, sevimli oila bo'lingizlar. Turkmaniston davlatida Qorqoq obasida eng yaxshi va eng oqibatli oila bo'lingizlar. 5 ta o'g'ling, 5 ta qizing bo'lsin. Hamisha Xonqul akamizning oilasiga to'y deb kelaylik. Yomonlikka yuzingiz tushmasin, ko'rtura. Kelmaymiz hamisha xonadoningizga kelgan aziz mehmonlarimizga ta'zimda bo'ling. Deymizda to'y egalarini davramiz o'rtasiga taklif qilamiz. Kelinoyimizning onasini, kuyovtaramizning dadasi, onasi, tog'alari, ammalari davramiz o'rtasiga taklif buyuryapti. To'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, uzoqdan va yaqindagi mehmonlar. Rahmat, guldiroz qarsaklar, oshna do'stlar, baraka. Kelinoyimizning og'ayni do'stlardan eshitamiz. Fotograflar tushayotgan ekan. Mayli. Qani fotograflar? Sadat oyning oilalaridan eshitamiz. Opalari, xalalari, marhamat davramiz o'rtasida to'y boshlari, marhamat. Salomat bo'lingizlar. Sizlar ham xonadonlaringizda shunaqa yaxshi shirin shakar farzandlarning siz ham onasisiz, Sizga ham shunaqa yaxshi kelin, yaxshi qiz Alloh buyursin. Lazizjon Jobirov. Sevgi valsiga taklif qilamiz yoshlarimizni. Jam düğün salonining xodimlari ishiqlarni qopating lütfen. Demak, bugun to'yimiz katta to'y, katta tantana. Bugun qo'rqoq g'alaba to'y. Katta muzikalar bilan yoshlarimizni sevgi valsiga taklif qilamiz. Demasman. Jaranglagan kuyimni kuyim demasman. Do'stlarim buguni jam bo'lib keling. Sizlarsiz to'yimni to'yim demasman. Yoshlarimizni sevgi valsga taklif qilamiz. Ketdik. Dostlarım, doğumlarım, Следующий. Hakamlarimizga to'y egalaridan o'z minnatdorchiliklarimizni bildirishlaringizni istab qolamiz. Assalomu alaykum aziz hurmatli uka-ukalar, opa-singillar. Mana bugun jiyanimizning to'yi, to'yi ekan. Jiyanimiz Sanjar, kelinimiz Solihaxonimni bugun to'yi chin qalbimdan tabriklayman. Ularga uzoq umr, sihat, salomatlik, hamisha baxtli bo'lishini tilayman. Nasib qilsa, qaynona qaynotanga, qani el yurtimga vafoli kelin bo'lsin. Ko'p yashab baxtli bo'ling. Yana bir marta assalomu alaykum. Qarindoshlar va vatandoshlar. Mana bugun jiyanimizning to'yi, bularning to'yi yaxshi o'tdi. Bularga hammamiz davrada o'tirganlarni qo'l ochib, bularga bir yaxshi niyatlarimizni tilab. Bismillahirrohmanirrohim. Xalqim yorim bo'lsin, to'rt janar do'stim bo'lsin, Muhammad payg'ambar ummatim desin, aziz avliyolar madadkorim bo'lsin, Xudoy yo'ldoshim bo'lsin, yigit qizlarim hamroh bo'lsin. Babalarimdan, mamalarimdan, o'tganlarim, aqoylarim, ikki yurtning avliyosini qo'llab, sog' omon o'ynab kulib, baxtli oilalarning biri bo'lib, biri bo'lib, vatanına, eline, ini vatana, qayni qaynotana vafodor bir yaxshi bir oilalarning biri bo'lib yetishishini Allohimdan so'rab qolaman. Hamda shu to'yga kelganlarning hammalarimizning yaxshi kunlarga, bularning uyini yaxshi kunlarga buyurishini Xudoyimdan Allohimdan tilab qolaman. Hammalaringizga rahmat. To'yda ko'rishaylik. Yaxshi kunlar. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'lingizlar. Demak, kechamiz davom etadi aziz yoshlar. Shu yerda Zakir akamizning 100 tilla priz tayyorlagan ekan. Lazizjon akamiz ansamblga tayyorlagan ekan. Demak, bundan Hasan akamiz musiqa davramizga tashrif buyurgan. Hasan akamiz uchun musiqalar, san'atkorlar 100 tilla priz Zakirjon hurmati bilan Hasanjon akamizga. Aha! Klassik ishkarlar uchun, plastik plastik ishkarlar uchun priz bor ekan. San'atkorlar chiroyli soz bo'lib tursin. Jo'rabek akasidan 100 tilla priz ekan. Yaxshi o'yinchilar uchun. Demak, kechamiz davom etadi. Marhamat, mana shunda bir necha akalarimiz uchun mana U plus ishkarlari bor edi. O'z akamiz uchun yoshligimga qaytgim keladi degan qo'shig'imiz bor. Ana shu qo'shiqni aytib beramiz. Marhamat, sizlar uchun. Qani ketdik. Davom etamiz. Mana shu yerda bir Alibek do'stimiz uchun bitta qo'shiq aytib bermoqchi bo'lman, shu oshxona do'stim. Mana shu qo'shiq, mana shu do'stimiz uchun. Qani davom etamiz, sog' bo'ling. Hech kimga aytmay yoring bo'lib, hech kimga aytmay yoring bo'lib, yoningda yursam bo'shnamu, yoningda yursam bo'shnamu. Ishga qilib, kulyat qilib, ishga qilib, kulyat qilib, yoningda yursam bo'shnamu, yoningda yursam bo'shnamu. Pişirip arsız arsız patlatıyor. Biz değil babamızdan el güne rezil oldu. Yeni adet üç eski kıya dostlarım affoldu. Senin gibi sevmek kırar, çıkar. Giderim huzurlarım yakalarsam. Seni gibi sevmek kırar, çıkar. Giderim huzurlarım yakalarsam. prizlar kelib tushdi. Xolmurod akamizdan 200 lira davrimizga yaxshi o'yinchilar uchun prizga tashladi. Kimon akasi 100 lira davramizga prizga tashladi. Bu prizlarni esa o'z egalari tomon yo'llab qo'yamiz. Quvonch akamizni davramiz o'rtasiga taklif qilamiz. 200 lira priz. Nargiza opamizni davramizga prizga taklif qilamiz. Va Savach Mayni akalarimizni davramizga prizga taklif qilamiz. San'atkorlar chiroyli muzika. Sevinch, Nargiza, Sivach, Mayli. Shuning bilan kelin kuyovlarimizni oltin ostonasiga yor-yorlar bilan kuzatib qo'yamiz. Biz sizlar bilan xayrlashgunga kechangiz ibratli bo'lsin. Yana yaxshi kunlarda ko'rishguncha xayr, sog', salomat bo'lingizlar. Demak, kelin kuyovlarimizni oltin ostonasiga yor-yorlar bilan kuzatib qo'yamiz. Ketdik! Mana shu ukalarimiz nechanchi yil, 92, 96 yil yigitlarimiz bitta qo'shiq yana bir bor iltimos qilyapti mana shu qo'shiqni. Jo'ralarimni ham bitta qo'shig'i do'stlar uchun, marhamat, sizlar uchun ham bitta qo'shiq aytamiz, undan so'ng baxtli bo'ling.